Ye, atamanlar kelibdi-ku. Ayajon, bizlar mehmonga keldik. O'ldi, ay opam bolalari bilan kelyapti. Pechkaga o'tinni tiqing, uyda 78 gradus qilish kerak. Hozir kichkinasi ham ketdimi? Aha, niday bo'lgan jinsilardan birantasiga kirib deysa, ayanglikka borib kasal qilib kelsan deb quda tarafga bahana tovladi. Men hozir borib turk emas, ko'mir olib kelaman. Hovlimizga Ketdi. Ukamni yechay. Vabshi ichmaysan, terlab pishib ketsang ham, o'zing uyingga borganda ko'talang yurmaysan, menga desan. Davay, turkka berasan. Voy, nima beryapsan? Yoqda emasmi? Usti ber. Aya, xolodez istirmaydi-ku. Ey, meni boshimda olib usti berasan. Qaynonang zahar gapini eshitgandan ko'ra, nevaralarim xalday sho'rva ichgan yaxshi. Aya, siyaman. Obid ko'chada gradus qanaqa? Aha, havo harorati -2. Shamol shimoliy sharqdan sekundiga 182 km tezlikni ezyapti. Inson hayoti uchun xavfli emas, lekin nevaralaringiz tuyma nozikligini hisobga olganda bular ketish yutalib qoladi. Nima qilamiz? Gashga olib kelaman. Birinchi TV'ga ketishga tayyor. Nask kiydirdingmi? Ha, 8 qavat. Gamashchi. O'zimnikini bo'lib 200 ga kiydirib Malades. 2 qavat chapka, 4 qavat jemper, etik kurtka hammasini kiydirdi. Bucha. Obid, mana u deychi. Ana. Ish qilib esonaman uyga yetib olsin-da. Ana, kelin sizga nima deydi? Har doim shu ahvol. Ayangiznikiga kelasiz, bolalarni kasal qilib ketasiz. Ha, onasini deb o'zlaringizga tomdan tumalib ketsa hech bola qilmaydi. Bola shit katta bo'ladi deydi. Bizlarga kim adashib deb qo'ysa bo'ldi. 3-chi jahon urushi boshlanadi. Sizlarda ham shunaqami?